Assalomu alaykum aziz dostlar, sizlar bilan Sifat O'z adminiz Sujon. Dostlar, bugun yana ko'pchilik uy so'radi. Bu uyimiz dostlar Farg'onada, Oltiariqda, Oltiariqqa yetmasdan Farg'ona sentridan 17 km beriroqda Fayzobod degan joyda joylashgan. Fayzobodning pasolkasida dostlar. Bu yerda mana birinchi qavatdagi uy sotilar ekan. Ana shu atrofdagi yerlar ham hozir polnisi tushuntirib o'taraman. Oltiariqda Fayzobodida qiziqqanlarga dostlar, shu Oltiariqda yo'lida, albatta Oltiariqda yo'lida do'stlar, katta asfalt Qo'qon, katta asfalt yo'li. Oltiariq, Rishton, Qo'qon, mashinalar qatnaydi tinmay, bu yerda Damaslar ham bor sentrda pastda. Bemo Farg'ona sentriga tushib chiqsa bo'ladi, 17 km oralig'i. 2000 simdan avtobuslar qatnaydi, bilmayman, o'z 1000 sim bo'lib qoldim. To'g'risi kira qilmaganman, hech bilmayman. Bu avtobuslar yengil mashinalar 3000 yo 4000 qatnaydi Damaslar. Qiziqqanlar bo'lsa do'stlar, ekranga ko'rib turgan raqamlarga bog'lanib, uyda hozir ko'rsatib tushuntirib o'taman, narxi bilan kelishib, o'zidan kelishtirib olaverasizlar. Videomizni boshladik. Do'stlar, mana uyimiz, domdagi bu yerlar ham shu akaniki ekan. Polnisi mana mana shu turgan yerlar. Bu yer u blok terilgan joygacha bloklar ko'rinadi degan umiddaman. Shu bloklar mana shu yer polnisi yerlar 3 xonali uy ekan, 1-chi qavat 3 xonali uy. Aka, gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma yo'q bor. Gaz, svet, suv, hamma narsa bor. Bu gilosda hammasi meva qiladimi? Hazilashyapsizmi? Nechta pul daromad qilasan primerni? Primerni shu 8 million, million daromad qilasiz. Qashqar gilos. 8 million, million daromad qilasiz. Dokumentlarimiz order bas, xususiy. Ha, xususiy. Xususiy, muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Xo'p. Bu mana shu birinchi qavatda bo'lmasiz. Bu yerda podval bormi? Albatta, bu yerda podval. Podval ham bor ekan. Hozir bag'ish chegarasi qaytgacha, u itayotgan joygachami? Chegara o'n katta gilos qo'yasin. Ha, qonun o'rniga los. Bunday bo'lib, polnisi aylanasiz. G'ishlar ham qoladimi ish qilib? Hamma yo'q qoladi. Hamma yo'q, bu bo'lgan qoladi. Xo'p, do'stlar, qiziqqanlar, mana shu birinchi qavat 10 etgacha. U tarno tushgan joygacha. Xo'p. Remontlari bilan tayyor. Tayyor. Shuni ko'chib kelib yashasa bo'ldi. Faqat gazimiz, gaz bo'yicha ulash kerak xolos. Ulat-ulat bo'lishgan. Ya, hali gazam opasnida bir bor bo'lib. Oho, bu yer yig'ibsiz buni. Yer yig'ilib keltirib qo'yibsiz. Xo'p. Bu kartingani Rembrandt chizgan buni. Kartinga dahshat. Xo'p. Ye, ha, keling. Assalomu alaykum. Ashxonadan chiqib tursan ham bo'ldi. Bu bitta xonasi, ha? Bu bitta xonasi, spalni. Spalnisi. Xo'p. Bu mehmonxonasi. Ha. Ish kabi ham bor. Svet o'chib qoldimi? Svet o'chib qoldi. Endi svet ko'p joyda o'chyapti, to'g'risini to'g'ri tushunamiz. Qiziqqanlarga bu ikkinchi xonasi, bu uchinchi xonasi bo'lyapti. Bu uchinchi xonasi. I, bada yana bitta xona bormi? Ha, bu vanna xona. Ha, vanna xona, vannani ko'rsatish kerak edi. Gaz xona. Ha, bu gaz xona. Xo'p, bu gaz xona. Bada yana bitta xona qilsa bo'lar ekanda, yozgi oshxona qiladi tashqariga. Bemalol. Bemalol oshxona qilsa bo'ladi. Xo'p. Hammom tualet ichkarida. Ha, mana. Svet yo'q ekan. Remontdan yo'q, hamma joy ishlaydi. Xo'p. 1 2 3 xona ekan. Qiziqqanlar aloqa chiqib yana bir qator kelib ko'raverasizlar uyni. Bu mehmonxonasi yana bitta. O'z qurganingizda bu qo'shimcha. Bitta yozlarga kelsangiz mazzata. Albatta, yozda kelinda. Dahshat. Bo'ldi. Ha, o'zim ham shu yerda yashayman. Shamolda bormay ko'rasiz. Xo'p. Qiziqqanlaring mana uyni ko'rsatib o'tdim. Xo'p, bitta gaz, suv, svet, kanalizatsiya hamma narsa bor. Bor. Muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Bu garajdan qo'shib berasizmi uni? Garajdan qo'shilib ketadi. U burchakda garaj ham bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, do'stlar, aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomeringiz necha edi, tog'a? 398 91likmi? Ha. 91 lik 398 60 42. 60 42. Bo'ldi, rahmat.